Livikda qizlar bilan o'ynayotganda pavutinada tomdan tomga rosa sakradim, likillab u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa. Keyin bitta bot qatlayadir ototdi chap o'yin qilib. Botni otib tashlang deyishdi, men ham xursand bo'lib botni otib tashladim. Bitta kel torim. Hech kim yo'q, nima bola biz reyting o'ynayapmiz mana deb so'rasam, yo reytingli o'ynayapmiz deyishdi. Keyin o'n to'ridagi tosh orqasidan kimdir meni otdi. Ha, botir kel hozir yoningga borib. Qaymog'ing chiqaraman deb. Aptechka urmasdan. Pautinam bor, nima g'amim bor dedim de tosh atrofida aylanib o'tib orqasidan. Ha, botir kel tosh orqasida yotib olib mazzami. Bitta xabash yotib olib o'tib yotdi hammamizga. Bu ikki kishi ekan, ikkinchisini ham yopdik. Ikkinchimiz nok bo'lib qolgan tosh orqasida dim otdim, yugurib borib, "Men o'zim qutqaraman seni" dedim. Meni ham qo'ltig'im quchoqlatib qo'yishdi. Keyin ikkinchi bilan birga tosh orqasida komandada bitta nok, ikkita bo'ldi. Uchinchiga umid bilan qarab turibmiz. Tez kelib ko'tararmikin bizani deb. Dushman ikkitasiga nok berdik. "Davay, rush" deb menimcha bosib kelishotdi yonimizga. Proje jonim to'laydi. Ikkinchimiz yana nok bo'lib qoldi. Ikkinchini uchinchi ko'tarayotgan paytda orqadan kelyapti deyishdi. Kel, sariq lattalab tashlagan bittasi kelib hammamizni yo'q fordi.